Smartfonni rangiga e'tibor bering. Samsungni eng kuchlisi S24 Ultra bilan yangi bosqichga chiqing. 200 megapikselli haqiqiy tafsilotni yo'qotmaydigan, uni asrab qoladigan professional suratga oluvchi eng tiniq kamera, eng серьезный uslubdagi qora rangda, titan korpusda, premium dizaynda kuch, nafis uyg'unligini qarshi oling. Snapdragon 8 Gen 3, tezlikda raqibi yo'q bo'lgan protsessor. Kundalik hayotingizni flagman darajaga olib chiqing. S24 Ultra bilan siz kuchni, ishonchni va professionallikni his qiling. Har bitta inson o'zini texnik bazasini shunaqangi mukammal smartfonlar bilan texnik bazasini mukammal qilar ekan, ishida unum bo'ladi va bu smartfonni ishlatgan odam haqiqiy rohatni his qiladi. Bu smartfon zamonamizni eng so'nggi modellaridan bo'lgan S24 Ultralar hisoblanib, xohlagan rangingizda eng arzon narxda 685 dollardan chegirma qilib yubordik. O'ta серьезный uslub, o'ta arzon narx, yuqori sifat, eng tiniq holat.